Assalomu alaykum, Mebel Obzor kanalining qadrli obunachilari, hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi video obzorimiz boshlaymiz. Qadrli obunachilar, bugungi videoda mana bunaqangi yakka shkaflar, alohida shkaflarni obzor qilib beramiz. Shu shkafni ham so'rayotgan juda ko'p edi, kommentariyada alohida shkaflarni narxlarini video obzor qilib bering deyapti. Mana hozir Andijon Jahon bozoridan birinchi qo'l ustadan mana ko'ryapsizlar, hammasi mana 30 ta 40 tacha ish bor ekan. Hammasini hozir bir chekidan razmeri qanaqa materialni qanaqa ustani o'zi tushuntirib beradi video davomida. Dastlabki ustalovkalari qanaqa bo'ladi, zakazga yasab berish qanaqa bo'ladi, hammasini video obzor qilib beraman. Mebel Obzor kanalidasizlar. Video yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Sizlar bilan Hojiakmal Jo'rayev. Qani bo'lmasa videoga ketdik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Usta aka, assalomu alaykum. Yaxshi ishlayapsizlarmi? Rahmat, Alloh shukr. Assalomu alaykum. Kanalimiz a'zolari yaxshimisizlar? Xo'p, aka birinchi obunachilarga ismingizni aytib beraylik. Xo'p, ismim Abdumalik. Abdumalik aka, endi istab kelib qolishsa, sizni topish oson bo'ladi. Abdumalik aka, bu shkaf bilan endi mebel sohasi bilan shug'ullanayotganingizga necha yil bo'ldi aka? Xo'p, shug'ullanayotganimizga inshaalloh 6 yil bo'ldi. 6 yildan beri shu shkafni qilib kelyapmiz. Inshaalloh hammayog'i yaxshi. Tajriba 6 yillik. Ha, tajriba 6 yillik. Nechta odam ish qilasizlar? Shogirdlar. Shogirdlar 5 kishimiz. Hammasi 5 kishilik jamoa. 5 kishilik mehnatdan chiqib kelgan ishlar shu. Albatta. Xo'p, aka, bo'lmasa birinchi bir chekidan ketaveramiz. Shu ishimizdan tushuntirib bera olasiz. Bu ishimiz 1.20 ga 2.20 razmerlari. Xo'p, chekilari zavodskoy kromka. Kromka, roli. Roli ekan, ochilishi. U taraf ishilka. Ishilka ekan. Bir tarafida polkalari bor. Oyog'ida polka ekan. Balandligi necha aka? Balandligi 220. 220 ga 1.20 yana. 1.20 materiali. Eski laminat. Eski laminat. Chekalari zavodskoy kromka. Zavodskoy kromka. Fasoni ham chiroyli chiqibdi. Aka, necha pul bunimiz? Xo'p, bunimizni narxi 1 million 700 ming so'm qilib beramiz ularga. Oxirimi yoki hammi bormi? Shahar ichiga dastavkasi ichida qilib beramiz. 1 million 700 mingga dastavkasi ichida qilib beramiz. Andijon shahri ichiga dastavkasi bor, ha? Dastavkasi bor. Juda yaxshi. Xo'p, keyingisi. Bu mebelimiz. Xo'p, bu mebelimiz 1.70 ga 2.20, 2 metrlik. Hightech fasonda qilingan. Hightech fasonda. 1.70 ga 2.20 dedingiz, ha? 2 metr. 2 metr bo'yi pastroq. Aha, bo'yi pastroq. Hop, ha, bunaqa ikki xonot ekan, obunachilar. Bir tomoni polka, bir tomoni vishilka. Bir tarafi vishilka. Juda yaxshi. Xo'p. Materiallari laminat ekan. Ha, rossiyskiy laminat, glatkiy laminatda. Obunachilar rossiyskiy laminat deb bekorga aytmayapti. Toshkent laminat ham bo'ladi. Shunisiga e'tibor berib qo'yasizlar. Chuqurligi necha? Chuqurligi 45 sm. 45 sm. Bu 1.70 ligimiz narxi qanaqa aka? Xo'p, buni narxini 1 million 700 ming so'm qilib beramiz. Andijon shahar ichida dastavkasi bor. Hamma ishlarimizga inshaalloh dastavka bor Andijon shahar. Endi dastavka deganda aytib beraylik, boshda masalan Andijonga bepul ekan mana. Namangan viloyat, Qoraqalpog'iston, Buxoro, Samarqand hamma joydan ko'radi-da. Bularga ham ilojisi bor. Kelishilgan holatda qilib beramiz. Yo'lchilarning pulini kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda qilib beramiz. Demak, O'zbekiston bo'ylab dastavkasi muammosi yo'q ekan. Muammosi yo'q. Ustalarga yetkazib beramiz. Xo'p. Keyingi ikkitamiz fasoni bir xil, rangi ikki xil ekan. Shu ikkalasi mana. Bularimiz razmeri qanaqa Abdumalik aka? Hop, razmeri 2.20 ga 2.15 bularni. Chuqurligi 60 sm. Ikkalasi ham bir xil ekan. Chekalari divaynoy, tomlari, pastlari. Tushunarli. Buni menimcha ikkita cheka shka, nima, vishilka, o'rta polka bo'lsa kerak. Seflari bor. Mana, obunachilar mana. O'rta polka, bu ikkala cheka vishilka ekan. Hop, balandligi 2.20 ekan. Yo'q, balandligi 2.10. 2.10. 2.10 ekan. Eniga 2.20. Pastda 3ta g'aladona bor ekan. Vakuum. Ha, vakuum roli ekan. Demak, zapchaslari yaxshidan. Ha, zapchaslari yaxshidan bo'ladi. Rolilari ham yaxshimi aka? Ha, yaxshidan qo'yilgan. Ular ham Turelski Luchida qo'yilgan. Luchina, ha? Yaxshi. Bularimiz narxi qanaqa? Xo'p, bularimizni narxini 3 million so'm qilib beramiz. Dastavkasi ichida aytasiz. Shahar, Andijon shahar ichiga dastavka bor.
Obunachilar, bu oqi, bu seriyasi ekan. Qaranglar, videoda boshda tushundim, hammasi pavoq ekan-da menimcha. Hammasi pavoq, 100% pavoq. Qaranglar, obunachilar, har bittasini aytmaymiz-da, hammasi bir xil ekan, chekalari pvx kromka qilingan. Bu degani germanskiy stanoyda qilinadi, ko'chmaydi. Suv tez ichiga o'tkazmaydigan holat bo'ladi. Ikkinchidan materiali ham hammasi rossiyskiy laminat ekan-a? Hammasi rossiyskiy laminat. Akril yo'q ekan orasida. Yo'q, akril yo'q o'zi. Shu obunachilar, hamma mebelimiz rossiyskiy laminat. Bu yaxshi, rossiyskiy laminatimiz yomon emas. Xo'p. Keyingi ikkitamiz bir xil, rangi ikki xil ekan. Ha, shunday, bunisi ham shunaqa. Mana shu ikkalasi. Bularning razmeri 1.70 ga o'xshayapti, aka. Ha, 1.70 ga 2.20. Bo'yi bundan balandroq ekan, 2.20, tepasiga karniz qo'yilgan ekan. Bunda karniz qo'yilmagan ekan. 1.70 ga 2.20. Bunda ham ikki chekash nima ya, vishilka, o'rtasida polkasi bor. Vishilkalari bor ekan. O'rtasida polka. Mana hammasi seyf bormi? Ha, seyfi bor ham bor, yo'qi ham bor. Xo'p, keyin buni farqli tomoni, obunachilar, bunda qaranglar, eshikni o'zini olib chiqishgan bo'lsa, bunda antresol qilingan, eshikni kaltaroq qilib turib, shu tomoni ham qulayroq ekan, antresoldan ham foydalansanglar bo'laradi. Bu oq rang ekan, oq rangi bu. Bu seriyasi bu oq ekan. Bularimiz narxi qanaqa aka? Xo'p, bularimizni narxini dastavkasi bilan 2.1 million so'mga qilib beramiz. 2.1 million dan chiqaradi. Undan oldingisi necha pul dediz? Undan oldingisini 3 million so'mga qilib beramiz. Ha, 3 million bu 2.1 millionga chiqaradi. Dastavkasi ichida. Dastavkasi ichida. Endi dastavka deganda Andijon shahri bo'ylab aytilyapti obunachilar. Boshqa viloyatlarga kelishilgan holatda qilib beriladi. Qilib beriladi. Endi shu yerda bitta savol bor-da, Abdumalik aka. Ha, shu ishlaringizni mana ko'ryapti obunachilarimiz. Mana yakka shkaflar yoqyapti, xudo xolasa. Endi qaysidir obunachimiz aytishi mumkin sizga telefon qilib. Menga razmerini kattaroq, bo'yini ham balandroq, patologimgacha qilib bering deyishi mumkin. Yoki rangini o'zgartirib, yoki bunaqa matviy emas, menga glansli akrildan qilib berishi mumkin. Zakazga-da xullas. Shunaqa holatlari bo'lsa, qilib beriladi. Mehroblar ham qilamiz. Mehrobga ham qilinadi. Ha, mehrobga ham qilinadi. Demak, zakazga pulni ishlayapsiz. Ha, zakazga ishlayapsiz pulni. Tushunarli. Endi u zakaz bo'lsa, bun bilan narxi boshqacha bo'ladi-da. Narxi boshqacha chiqadi. Razmeriga qarab. Razmeriga qarab chiqaradi. Nima narsa zakaz qilishiga qarab. O'zi uni hisoblab berasiz. Uni hisoblab beramiz, kelishamiz. Shu yerda telefon nomerlaringizni aytib ketaylik. 97-lik. 994 280. Xo'p, bitta chiqaramizmi? Ha, bitta. Yana bitta. 97-lik bor, 990, 295. 95. Shu nomerlarda Telegramlar bor. Ha, Telegram kanallarimiz ham bor. WhatsApp-chi aka? WhatsApp ham bor. WhatsApp ochilgan. Ochilgan. So'raganimiz sababi musofirda yurgan yurtdoshlarimiz Telegram ishlatishmaydi. Ko'p WhatsApp, Imo ishlatishadi. Imo yo'q bo'lsa, Imoni ham ochib qo'ysiz. Imoni ham ochib qo'yamiz. Aka, Telegramdan sizga yozishsa, katalogini ham tashib bera olasiz. Albatta tashib beramiz. Hozir so'raganimiz sababi zakazda qilgan ishlaringiz katalogi bo'lsa, bor. Bar so'raydiganlar bor-da, aniq. Xo'p. Abdumalik aka, bu men ikkita so'raganim bilan bir xil ekan bu ham. Bir xil. Yo, malochnisi ekan. Malochnisi. Bu ham 2.1 million so'm. Ha, bir xil narxi. Endi u yonidagisi bor, tepasida tumbichkasi yo'q bor. Ha, bu yerda bo'yi pastroq ekan. Ha, bo'yi pastroq, 2 metrga 1.70 ligi bular. Antresoli yo'q ekan mana obunachilar. 1.70 ga 2 metr. 2 metr bo'yi. Shunda eniga 1.70, bo'yiga 2 metr deyilyapti. Materiallar rossiyskiy laminat. Bular ham roligi yaxshimi aka? Yo, bulardiki salat. Oddiy roli qo'yilgan. Xo'p. Kromkalarida 100% PVX bular. PVX ekan. Shu PVXni zo'r qilsinlar. Bu PVX gap yo'q narsada, o'zining rangiga moslabsizlar PVXni. Birga bir. Ishni tekisligiga ham lekin ahamiyat berib qo'yasizlar. Obunachilar, bunaqangi chaklariga ham ahamiyat berasizlar. Ancha chiroyli, tekis sifatli qilingan ishlar ekan. Aka, bunimizning narxi. Xo'p, bunimizning narxini dastavkasi ichida 1.800.000 so'mga beramiz. 1.800.000 so'mga Andijon shahar bo'ylab yetkazib berish bor ekan. Xo'p, bu kichkinagina mana shu mebelimiz ham bor ekan. Detskiylarga yaxshi. Bu necha pul aka? Xo'p, bularimiz razmeri 1.20 ga 2 metrlik bo'ladi. Xo'p, narxini Andijon shahar bo'ylab 1.5 million so'mga qilib beramiz. 1.5 million so'mga bitta orada 1.5 million. Ha, 1.5 million. Eng arzoni mana shu menimcha. Ha, eng arzoni shular. 1.5 million so'mga mana shkaf olsanglar bo'ladi obunachilar, bemalol. Bir tomoni polka ekan, ikkinchi tomoni vishilka mana. Ko'rishingiz mumkin. Pastda ikkita g'aladoni ham bor. Bitta bolaga bemalol, kichkina bolaga bemalol yetadi. Hamidi kiyimini yig'ishtiradi mana shu narsa. Juda ham ixcham, ranglari ham xonani remontlarga tushib ketaveradigan.
chiroyli narsa ekan. Abdumalik aka keyingisi. Xo'p, bu nomizni razmerlari yangi fasonda. 2 metrga 220 mm razmerlari. Boshqacha fason ishlangan ekan, o'rtasi bo'rtibroq chiqqan ekan. Obunachilar mana, bu yer bo'rtib chiqqan. O'rtalari 60 cm. Aha. Eshikka tushadigan joylari. Bu yerning chuqurligi. Ha, chuqurligi 60 cm. Aha. Chekkalari 45 cm polkalari bor. Mana polka, aka. Bu ham polka ekan. Bu ham PVC, ya? Ha, bu ham PVC. Vakuum. Vakuum shanni. Mashallahlari. Haqiqatan nimasi boshqacharoq ishlanibdi bu? Qaradonlari bor o'rtada. Xo'p, razmeri aytildi. Xo'p, bunimizni Anchon shahar bo'ylab 2400 ming so'mga dastavkasi chetga qo'yamiz. 2400 ming so'mga ishi bita oradi. Aha, ishi bita oradi. Obunachilar, ko'rdinglar, Anchon shahar bo'ylab endi yo'l kira bo'yicha muammo yo'q ekan. Uzoq joylardan ko'rayotgan obunachilarimizga ham hech qanaqa muammosi yo'q. Aka yetkazib berish Isuzu'dan jo'natib olaradi. Yetkazib berishlar viloyatlarga Isuzu'larga yetib beramiz. Hozir shu mebelingiz masalan, shu ikkalasi bir xil deylik. Bir Surxondaryoli obunachimiz ko'rib yoqtirib qoldi. Pulini qanday beradi sizga? Xo'p, pulini klik orqali surib beradi. Plastikdan ish bitaveradi. Ish bitaveradi. Plastiklar bor. Bu mebel Isuzu'da yetib boradimi? Ha, Isuzu'da yetib boradi. Pachka qilib bu qutiga qilib beramiz. Shu holatida jo'natib bering desa ham, chiroyli qilib beramiz. Shu holatida bo'lsa ham, jo'natib beraveramiz. Qog'ozlarga o'rab, bu qutiga qilib chiroyli qilib. Tushunarli, obunachilar. O'zbekistonning qaysi nuqtasidan bo'lsa ham, bo'lsa ham yetkazib beramiz. Yetkazib beriladi. Kelishilgan holat. Bu keyingi ikkitamiz bir xil ekan. Bir xil, ular ham 170 ga 220 ni. 170 ga 220. Rangi to'qroq variant ekan. Ha, rangi to'qroqdan bular. Bular ham ikkita chekkasi vishilka, o'rtasi polka bo'ladi. Tepada antresollari bor ekan obunachilar. Bular ham PVXmi aka? Ha, PVX bular ham. PVX kromka. Aka, bularimiz narxi nech pul ekan? Xo'p, bularini Andijon shahar bo'ylab 2 million so'mga qilib beramiz. 2 million so'mga ishi bitar ekan. Obunachilar, narxga alohida e'tibor berib qo'yasizlar. Polni PVX kromka. Luchida rolilar qo'yilgan ekan, vakuum rolilar qo'yilgan ekan. Nimaga arzon deb nima qilishlari ham mumkin obunachilar. Bu Abdumalik aka birinchi qo'li o'zi usta, o'rtada olib sotar, o'rtakash degan narsa yo'q. Birinchi qo'lidan video obzor qilib beryapman. Arzonligining sababi ham shunda desa bo'laveradi. Hali nimaga arzon deb shubhalanadiganlar ham bo'ladi orasida. Xo'p. Aka, to'g'ridagi 120 mi? 130 deb buni razmeri. 130 ga 220 deb razmeri. Juda chiroyli chiqqan ekan bu ham. Ha, laminatlari ham rossiyskiy gladkiy laminatda. Juda chiroyli narsa. Ichlarini ochib ko'rsatamiz. 130 ga 220 ekan razmeri obunachilar. Aka, bunimizning narxi qanaqa? Xo'p, bunimizning narxini Anjon shahar bo'ylab 1 million 800 ming so'mga qilib beramiz. 1 million 800 ming so'mga mana shu ishimiz chiqaradi. Narxlarga alohida e'tibor berib qo'yasizlar obunachilar, qaysi nuqtadan ko'rayotgan bo'lsanglar ham, o'zingizlarning hududingizda mebel magazinlar bo'lsa, bemalol narxini chiqib solishtirib qo'ya olasizlar. Har bittasini razmeri, materiali, narxi aytib o'tib ketilyapti. Ishingizlar ancha oson bitadi. Uzoq joylarga ham baribir yo'l kirasi ham katta bo'lmaydi. Ha, shunday. Ozgina joyda ketadi ular. Shuda. Unaqa qimmat bo'lmaydi. Yo'l kirasi ham qimmatga tushmaydi, lekin sizlar aniq adresingizni aytib Abdumalikka telefon qilsanglar, mana ekranda videoni boshidan oxirigacha Abdumalik nomerini chiqarib qo'yaman. O'ziga bemalol telefon qilib, mana u joydandan shu mebelingiz yoqdi, shundan jo'natib oling desanglar. Aka, necha kunda yetib boradi masalan? Xo'p. Shuni ko'rdi. Bir Buxorolik obunachimiz masalan, plastikingizga tashib berdi. Qanchada yetib boradi? Qo'liga qancha? 5 kunda. Inshaalloh yetib boradi. Uzoqi. Uzoqi 5 kun. Uzoqi bir hafta, 5 kunda yetib boradi. Ha, shunaqa. Bu mebellardan tayyori bo'lsa, ha, tayyori bo'lsa 3 kunda bo'ladi. 3 kunda bo'ladi bo'ladi. Bemalol yetib boradi, xudo xolisa. Aka, bu mebelimiz 120 ga o'xshayapti. Ha, 120 ga 220 bularimiz. Juda chiroyli, maloshli rangi ekan. Ha. Narxi qanaqa aka buni? Xo'p, bunimizni narxi arzonroq, sababi chekasida kromka soddiyroq. Ha, bu PVX emas. Ha, PVX emas. Ha, bu PVX emas ekan. Mana bu PVX kromka deyapti. Germanskiy stanovda qilingan, qirg'og'idek qoplamasi. Bu dazmol kromka. Ha, dazmol kromka. Bu ham yaxshi. Xizmat qilgancha qiladi. Laminati rossiyskiy bulardiki. Laminati rossiyskiy. Bu nech pul aka? Xo'p, bunimizni Anjon shahar bo'ylab 1.5 million so'mga dastavka qilib beramiz. 1.5 million, 1 metrligimiz bilan bir xil ekan. Ha, shunday. 1.5 millionga chiqaradi ekan. Xo'p. Keyingi ishlar ikkitamiz, pashti uchinchisi ham bir xil ekan. Pashti bir xil. Xo'p, bularimiz aka razmeri
1.70 ga 2 metrli bo'ladi. 1.70 ga 2 metr, uchalasi ham. Ha, uchalasi ham bir xil. Xo'p, materiallar rossiyski laminat, PVX kromka ekan. Aha, shunday. Bu oddiy ekan-a mening. Bu oddiy sashi. Mana ikkalasi PVX ekan, bunisi oddiy kromka ekan. Bu ikkalasining narxi qanaqa aka? Xo'p, bu ikkalasining narxini 1 800 000 so'mdan dastavkasi ichida, yonidagisini 1.600 000 so'm dastavkasi. Kromkasining hisobiga 200 000 so'm arzonroq, o'zi bir xil razmerlari hamma yo'q obunachilar. Bularimiz ham aka o'rta oynali joyi polka, ikki chekkasi vishilka. Albatta shunday. Xo'p, keyingisiga o'taveramiz. Keyingi ikkita mebelimiz xo'p, qayta ishlangan ekan, ikki xil. Haytek ekan bular. Obunachilar, bu ikkiga bo'lingan ekan eshigi, buni eshigi uchga bo'lingan ekan. Shunday. Xo'p, aka bu birinchisi nechta pul? Xo'p, bularimizni narxi 2 100 000 so'm qilib beramiz. Anchondan shahar bo'ylab dastavka bor. Dizaynlari ham boshqacha. Ha, ichlari ham qaranglar, boshqacharoq. Chista haytek ekan-a bu? Ha, shunday. Zavodskoy kromka bular ham. Zo'r chiqdi. Roligini rangi ham qora ekan, aka. Ha, ruchkalari ham qora. Ruchkalari ham qora ekan. Bu yog'i vishilka. Vishilkasi. Vishilka. Bu yog'i 2 100 000 so'mga mana shu mebel. Mana Yevropa sifati haytek mebel mana. Mana nima kerak obunachilar? Xo'p, bunimiz uch qanotli. Bu ham 1.70 mi? Ha, 1.70 yuri bular. 1.70 ga 2 metr. Ha. Nech pul aka bu? Xo'p, bularimiz narxida 1 800 000 so'm anchonda shahar bo'ylab dastavkasi bor. 1 800 000 so'mga shu ish bitar ekan. Uzoq joylarga yo'l kirasi kelishilgan holatda. Bunimiz 1.20 ekan. 1.20 ga 2 metrli bularimiz. 1.20 ga 2 metr. Bittasi polka, bittasi vishilka. Ha, albatta, shunday. Mana seyflar ham bor ekan. Aka, bunimiz narxi. Xo'p, bunimiz narxini 1 500 000 so'm qilib beramiz. Rangi ham chiroyli ekan, lekin maloshni. 1.5 millionga ish bitar. Ha, 1.5 millionga ish bitar. PVX kromka yoki bu ham? Ha, PVX bu kromka. Xo'p. Keyingi mebelimiz, ha bu hozir shu bittami shunda? Bitta xonat, ha. Fasoni baland pas. Ha, bu yana ham neobichniyroq. Ha, albatta, shunday. Bu necha metr aka o'xshi? Xo'p, bularimiz 240. Eng kattasi ekan, shu. Ha, 240, eng kattasi shular. Bo'yichi eng uzun joyi. Eng uzun joyi 210. 210. İkide çekiyorsa vişilke. Ortası da polkası bu. Bu belli atılar. Bu korpus bitti. Ha, korpus bitti. Üçge bölümde. Bu kele korpus bitti. Bana. Üye ap kele ap çıkkanı hem. Bu hem bitti. Oynaları ne? Farseti başka çakılın gene. Ha, rombileri var. Eti bar verip piyasada. Bu nasıl? Ake, bunu materyalı rastiski laminat mı bu ya? Ha, rastiski laminat. Zor ake. Bu narxanı ki ake? Bunun narxanı Andijon shahar bo'ylab 2.600 ming so'mga qilib beramiz. Arzon deb o'rnatib beramiz. 2.600 mingga ish bitaveradi. Ha, ish bitaveradi 2.600 ming. Hozir 2.5 metrli shkafimiz, obunachilar, 3 qanot, polni, vakuumni, PVX shunaqangi zakaznoy afsala qilib qilingan varianti 2.600 ming so'mga ishlar bityapti, eng kattasi ham. Shu yerga alohida narxlar uchun videoga bitta like bosib qo'yasiz, obunachilar. Bu aka, bu ikkalasi ikki xil ekan-a? Ha, ikki xil. Bu qanaqa nechchi? Xo'p, bunimiz 1.70 ga 2 metrli. Xo'p. Xo'p, ichki dizaynlari ham boshqacharoq bo'lardi. Zavodskoy kromka, rossiyski laminat. Xo'p. Keyingisi ochamiz. Ha, ko'proq bo'lingan ekan. Ha, albatta, polkalari ko'proq, g'aladoni ham ichida. Material ham ko'p ketadi bundan qilib. Ha, albatta. Aka, buning narxi qancha? Xo'p, buni narxini 2 million so'm qilib beramiz. 2 millionga ish bitib o'radi. 2 million so'mga ish bitib o'radi. Juda chiroyli. Keyingisi haytek ekan-a bu? Ha, haytek. Buni eshiklarning ichida chiqargan ekansiz. Ha, ichida eshiklari. Chiqmagan ekan, mana. Tekis to'rburchak. Chekalari nima endi voy? Bu ham 2 bo'limga bo'linadi. Ha, 2 ga 2 ajraydi bu ham. Podezlardan, domlardan olib chiqish muammo bo'lmaydi ekan, o'rtasida choki bor ekan. Mana shu 2 ta eshik bitta. Bu bitta korpus bo'lar ekan. Abdumali aka, buni narxi. Xo'p, buni narxini 1 million 800 000 so'mga ish bitaveradi. 1 million 800 000 so'm? 1 million 800 000 so'mga ish bitaveradi. Xo'p, keyin optim narxlariga oladiganlar bo'lsa, magazin, mebel magazinlari. Ha, mebel magazinlar olsa, narxlar kelishiladi. Aka, shuni aytganimiz yaxshi bo'ldi. Endi mana ishlari juda ko'p ekan. Bu obunachilarimiz ichida mebel magazin ochmoqchi bo'lib turganlari bo'ladi yoki mebel magazin ochganlari bo'ladi. Shularga ham cheklanmagan miqdorda yetkazib bera olasizlar. Albatta, shunday. Shunaqa narxlarda. Ha. Ko'proq olsa arzonroq ham bo'ladimi? Ha, ko'proq
Köprak olsa arzonoku veririz. Sarskit yığı veririz. Sarskit bo'ladi albatta. Va olası. Aka magazinlarga xolasa yig'ilgan holatda, xolasa upakovka holatda bera olasiz. Shuna pullari kelishilgan holatda bo'ladi. Pullari kelishiladi inshaalloh. Xolasa shu yerdan ham surib bera olasiz. Albatta shunday. Plastik naqul shu yerdan ketaverar ekan shu. Oxirgi mebelimiz qoldi mana. Abdumalik aka, buni ham bitta tushuntirib bersangiz. Xo'p, bu nomiz razmeri 130 ga 220. O'rtada ko'rdik bu ishda. Buning bir tarafi polkasi bor, bir tarafi yeshilka. Xo'p. Tepalaridan ham foydalangani, qishki yozgi qilib alishtirgani yaxshi. Tushunarli. Tagida qaladorlar bor. Nech pul bor aka? Xo'p, bunimiz narxi 1 million 800 000 so'm. 1 million 800 000 so'm ish bitoradi. Ish bitoradi. Obunasizlar, mana hozir taxminan bir 20 tadan oshib ko'rsatdik-a aka. Ha, albatta, bir 30 ta. 30 tacha mebel ko'rsatdik. 30 xil narx, 30 xil fason, 30 xil nima desa bo'ladi? Shu dizaynni. Ha, albatta. Hammasini bemalol obunachilar Abdumalik akaning ustani o'ziga telefon qilib so'rasanglar bo'ladi. Kommentga yozishyapti-da Abdumalik aka. Mana uningizda nech pul, mana viloyatga dastavka nech pul bo'ladi deb yozishyapti hammasiga. Ustani o'ziga telefon qiling, ustani o'ziga telefon qiling. O'zim yozib ketman. Shuning uchun mana obunachilar ustani nomerini bekorga chiqarmayapman. O'ziga telefon qilinglar, komment yozinglar, yozmanglar emas. Rahmat deb yozing. Insof qilganingiz uchun rahmat deb yozing. Lekin ustaga savol bo'lsa, o'ziga telefon qilinglar. Sababi u savollarga men javob bera olmayman. Ustani o'zidan javob olganinglar yaxshi bo'ladi. Obunachilar sizlar uchun harakat qilyapti. Xudo xohlasa, videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like bosib, kommentlarda hech bo'lmasa rahmat deb chiqsanglar, xursand bo'lamiz. Kamtarona mehnatlarimizni qadrlayotganingiz uchun. Keyingi videolarda ko'rishguncha, yana qanaqa mebellar kerak bo'lsa, nimani narxini bilishinglar kerak bo'lsa, kommentga yozsanglar, iloji boricha vaqtimga qarab, xuddi o'sha siz aytgan mebelni ham obzorini chiqarib berishga harakat qilaman. Mebel Obzor kanalidasizlar. Video yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasiz. Sizlar bilan Hojiakmal Jo'rayev. E'tibor uchun hammaga kattakon rahmat.